Mamlakatimizda ijtimoiy himoyaga muhtoj va kam ta'minlangan oilalarni qo'llab-quvvatlash, aholini tadbirkorlikka keng jalb qilish borasidagi ishlar jadal sur'atlarda o'smoqda. Tabiiyki, bundan ko'zlangan asosiy maqsad mahallada tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirishga qaratilgan. Bunday ishlar chekka hududlarda ham amalga oshirilib kelmoqda. Bunga misol qilib Ohangaron tumani Uvak mahalla fuqarolar yig'inida tashkil etilgan tadbirni aytish mumkin hozir shu haqda. Ohangaron tumanidagi Uvak mahalla fuqarolar yig'inida yaqin muddatda tadbirkorlar soni keskin oshadi. Gap shundaki, hududdagi ijtimoiy, iqtisodiy ahvoli past darajadagi mahallalarni ixtisoslashuvidan kelib chiqib, bo'sh turgan yerlarni aniqlash va ulardan samarali foydalanishni tashkil qilish ko'zlangan. Bunda aholi bandligini ta'minlash, kambag'allikni qisqartirish, tadbirkorlikni rivojlantirish asosiy maqsad qilindi. Ayni yo'nalishdagi ishlarni samarali bo'lishini ta'minlash maqsadida mahalla driverini yuzaga chiqarish zarurligini inobatga olgan mahalla ahli tizimli reja asosida ishlar olib bormoqda. Xatlov jarayonini o'tkazdik. Xatlov natijasida 744 ta xonadon, 4075 ta aholi aniqlandi. Bularni toifalarga bo'ldik, hamda ilk bor ko'proq e'tiborimizni birinchi toifaga ahamiyat berdik. Bu mahallada temir daftarda bitta xonadon, ayollar daftari hamda yoshlar daftarida fuqarolar ro'yxatda turib, ularga mana shu hukumatimiz tomonidan ajratilgan imtiyozli kreditlar, subsidiyalar berilib, ularni o'zini o'zi band qilib, kambag'alchilikdan chiqarishga harakat qildik. 2022 yil mobaynida mana shu mahallada 85 gektar yer o'ynalib, lotlarga ochiq auksionlarda o'ynalib, ishsiz yoshlarimiz, ayollar ishsiz ayollarimiz asosan yer o'ynab, bir kontur, bir mahsulot tamoyilida bu mahalla ko'proq piyoz hamda kartoshka mahsulotlariga mo'ljallanganligi uchun piyoz hamda kartoshka mahsulotlari ekildi. Hamda tog'li hududlarimizda bog'dorchilikka lotlar chiqarilib, ular ham o'z egalarini topdi. Bundan tashqari subsidiya asosida fuqarolarga jihozlar berib, ularni o'zini band qildik. Hamda imtiyozli kreditlar, ya'ni berilib, ularni o'zini ish bilan ta'minladik. Oilaviy tadbirkorlik, daromad topishga qaratilgan muayyan mehnat faoliyati bilan shug'ullanish va faoliyat turini kengaytirish istagini bildirgan aholiga amaliy yordam berib kelinmoqda. Vaqtincha ishsiz bo'lganman oldin, keyin hokim yordamchisining yordami bilan mahallaga tushib, ariza kirgizib, imtiyozli kredit olganman. 33 million kredit bergan. Hozir oilaviy o'zimiz ishlaymiz. Hali ayolim, men, dadam, akamlar yordamida billa. Oila boshlig'i, ta'minotchisi sanaladigan erkaklarning ishbilarmon bo'lganlari tahsinga sazovor. Ammo erning topib tutib kelganini o'rniga qo'yadigan ayol oqila tadbirkor bo'lsa-chi? Bu oilada chinakam farovonlik hukmron degani. Bejiz xalqimiz orasida ota bilimli bo'lsa, farzand bilimli bo'ladi. Ona bilimli bo'lsa, millat bilimli bo'ladi degan naql yurmaydi. Bu qishloqda ham bunday ayollar yo'q emas, bor. Buni Dilbar Sarkabayeva misolida ko'rishimiz mumkin. Mahallamizda 1953 nafar xotin-qizlar bo'lib, shundan 122 nafar ayollar daftar kiritilgan. Ayollar daftarining ikkinchi toifasi kiritilgan. Men Sarkabayeva Dilbar opani uyidamiz hozir. Bu o'zining hisobidan hozirgi kunda tadbirkorlik rivojlantirib, ustoz shogird asosida 13 nafar xotin-qizlar band qilib, ishsiz xotin-qizlarni ish bilan ta'minlab kelmoqda. Men ishsiz ayollar daftarida turar edim. Men hokim yordamchisi tomonidan xatlov paytida hokimiyatga murojaat qildim. Ular meni ish bilan ta'minlab, hozirgi nimada o'z kuchim bilan mahallada tadbirkorlik ochdim, hunarmandlikka a'zo bo'lib. Hozirda 13 ta ayolni ish bilan ta'minlayapman mahallada. Bundan keyin ham ish faoliyatimni kengaytirib, yana ham kattaroq tadbirkor bo'lish niyatidaman. Mahallabay ishlash tizimida har bir insonning dardini tinglash, uning qismatini tubdan o'zgartirish, jamiyat taraqqiyotini iqtisodiy o'sishlar bilangina emas, balki aholining o'z hayotidan mamnunligi bilan o'lchash asosiy mezon sanaladi.